Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu Nexia avtomobilimiz, Nexia 1imiz sotiladi ekan. Surishni sotilar ekan. Pul zarur deyishyapti. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidagi Bo'rvoli qishlog'ida. Bundan oldingi qo'yilgan 01 Jiguli avtomobilimiz ham shu Oltiariqdan. U manzilda yetish esdan chiqibdi. Motor o'ziniki yaqinda motor qilingan. Xadavoylar yaxshi. Gazga ruxsatlari bor. Aklimatr o'rtacha holat. Yopavering. Yili necha aka? 97. 97mi? 97-yil mashina. Ichkari salon holatini ko'ramiz hozir. Salon holati necha yurgan? Privik. Ozmos qarash kerak. Ja, puliga yarasha mana. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar. Texol qo'yinglar bor. Orqa tomon maskana. Nechilik metan? Metan. 90 tali. Ochiladi? Ochinchi? Kalitga ochiladi. Mana akalar. Qiziqqanlar akalar, telefon qilasizlar bemalol. Kecha kunduz mana telefon yonib turadi deyishyapti. Santaji. Temir balon mana. Zapaska bormi? Yo'q, zapaska yo'qmi? Benzinga ham yuradimi? Yo'q. Benzinga yurmaydi. Zapaska yo'q ekan. Shu ozmos kami bor deyapti mana pullarni hozir so'raymiz. Nech pul deyapsiz aka? 25 2.5. Kim 2.5 bersa olib ketaversan. Naqd. Naqdga. Variant yo'q. Ozmos kam 1-2 oyga yo'q. Kelishamiz, telefon qilsangiz. Kelishamiz deyapti akalar. 2.5 qancha bo'ladi? 2.5. Xullas telefon qilasizlar akalar. Kelishasizlar yana. Mana naqdga kim bersa, mana olib ketsin deyapti. Dokumenti mana shu yerda bitadi, o'zingizning nomingizda. Ha, shu yerda nomingizda. Nomerni ayting bo'lmasa. 90li. 90li. 779. 779. 67 33. 67 33. 33 ga telefon qilasizlar akalar. Kecha kunduz yoniq aka. Telefon qilaversinmi? Hal bezita qilib bo'lib. Ha, yo'q, 20 ta so'ra. Akalar, dokument mana shu yerda bitadi, o'zlarining nomida ekan. Qiziqqanda telefon qilinglar aka.